meva bilan tanishasizlar, keyin sekin yana bitta mashinalarni bozor bo'ylab tanishtirib o'tamiz. Amaki kelibdi, like bosib qo'yinglar, yoshlari katta, sizlar uchun bitta vaqt ajratib o'tdilar. Ha, gaz ichil salonda 4-inch pakalini gaz, konditsioner, ABS, hamma narsa, abogressivini hamma narsasi bor. 950 ming probek. 50 ming yurgan. Ha, 3-inch pakalini gazi bor. Qimmat bagaj, yokraska toza. Beton shumka hamma yoqilingan. Salom do'stlar, TestBuy'da yangilik. Endi siz TestBuy orqali Rossiyadan O'zbekistonga gaz suvsvetlarga, internet provayderlarga, Uzcard Humo kartalariga pul o'tkazishingiz mumkin. Va hattoki arzon narxlarda aviabilet sotib olishingiz mumkin. TestBuy ilovasini Play Market va App Store'dan yuklab oling. Yaqinlaringizni xursand qiling. Va safaringiz xayrli bo'lsin. Meva bilan tanishasizlar, keyin sekin yana bitta mashinalarni bozor bo'ylab tanishtirib o'tamiz. Amaki kelibdi, like bosib qo'yinglar, yoshlari katta, sizlar uchun bitta vaqt ajratib o'tdilar. Noqo, ishda mashina bor. Mana pikap bu to'rtta. Qaysi biridan birinchi mashina? Ana mendan boshlab. 18 yil. 2018. Pikap 100 ming, 110 ming yurgan. Gazi yo'q. Kraska radnoy, yo'shuqplo. Narxi 12 ming dom men. Kami bor, kelishtirib beraman. Yuk ham 5 ta odam ham olib ketaveradi. Qancha yuk oladi olmagan? 1 tonna oladi endi men. 1 tonna oladi, ha? Ha. Mashina kraska toza. 15, 175 ming yurgan. 3-chi pakalini gazi bor. Ikkita eshigida petno bor. Balon diskeli yangi. Gaz avtomatik o'zi o'tadi gazga. Gaz tegida. Ha, gaz ostida. Ha, tegida. Narxi 8700 so'm, kelishtirib beraman buni ham. Bu yangisi. Ha, bu Niva Chevrolet Traverse. Yangi chiqqan Euro 5. O'rtalar nomerlari 93. 21 dekabr bu. 8700. 4-inch pakalini gazi bor. Ko'rasizlar, nigolar bo'lsa. Ha, gaz ichil salonda 4-inch pakalini gaz, konditsioner, ABS, hamma narsa, abogressivini hamma narsasi bor. Bunimiz nech pul olaman aka? 14 so'rayman, kelishtirib beraman buni ham. Tanirovka ruxsati? Ha, tanirovka dokumentlari bor. Mashina juda navar uchun hamma narsa bor. 91. 91-yil. Ha, bir qo'l mashina. Naqadu razetkalar hammasi joyida turibdi, balonli yangi, gazi yo'q bunda. Benzinda. Benzinda. Narxi 4200 dollar, men kelishtirib beraman buni ham. Arzon chiqarganda, ha? Ha, bu arzon, kim puliga qarab. 4200. Ha, kelishtirib beraman buni. Naqdmi yo? Naqdga faqat. Arenda yo'q hech qanaqa. Yo'q, menda arenda yo'q. Faqat naqd. Yanuni ham olaylu. Ha. Yana bitta. Nevami? Ha. Ha, bagajı kımmat bagaj bu. 19-50 min probek. 50 min yurgan. Ha, 3-inch pakalini gazi bor. Kımmat bagaj, yokraska toza. Beton shumka hamma yoqilingan. Balonli yangi bunda ham. Urban beskanisidir, ha. Bagaj, bu rossiyskiy bagajning qimmati bu. Narxi 11800 dollar, kelishtirib beraman buni ham. Farkobkalari ham bor, ha. Mikrofon, kalonka hamma narsa bor. Mashina naqadu bu ham. Yog'ni kelishtirib beraman. 93-li. 398. 72. 66. Nivele bo'yicha bu savol javobini qilaversin. Nivasi bo'lsa sotishsa-chi? Ha, qilaveramizmi? Qilaversin. Bir yillar o'tib ketgan aniva bilan shug'langan. Endi shu anchadan beri. Faqat shu bo'yicha qanaqadir savollaringiz bo'lsa, aloqa qilib ko'rasiz aka. Rahmat ma'lumotlaringiz uchun. Mamnunam. Olmaga charchamang. Qalaysan, sen ko'rinmay ketding. Shu yerdan bir ko'rib olmasan, seni ko'rmayapman. Polchalikka qo'yib turibmiz, anta aruqni qo'yib turibmiz. Ha, remont qilyaptimi to'y? Qasqa qilarkan. Bo'ldi, bo'ldi. Senga. Yana o'tib olamiz aka. Ha, olsangiz turpochang qarab qilsa, qara u. Shunaqa shunaqa. Ikki mashina shahar turpoch. Hali 15-20 kirmasin endi. Shunaqa. Qarab kelganda joyimizga yana o'tamiz o'zimizdan joyimizga.
Bo'ldi aka. Kelaveri voch. Mayli, xo'p, rahmat. Rahmat. Kelishtirib chiroyli narxi beradi. Xullas mana temir metan gazi bor, motori 03. Zato gazi bor. Yo, buningcha remont qilsa zo'r bo'ladigan mashinada, menga pirlagat qilishdi. Endi chirigan joyi ko'pligi uchun to'g'ri kelmadi. To'g'risini aytganim yaxshi. Shuning uchun savob bo'lsa, mayli shu yordam qiladigan maqsadda qo'yib yuboramiz-da. 90li 956 43 43 1000 dollar aytilishida. Aytilishi. Menga telefon qo'yirsin, 90li 134 82 82 nomeriga qilishsa, men o'zim kelishtirib chiroyli narx qilib beraman shu mashina egasiga. Ha, egasi qanchalarga oson bo'ladi shuni? Bir Angrenetki, tek qanchalarga so'm? 800-900 ga olib beraman-da. Xarajat qancha? Xarajat, kuzovga xarajat-da. Agar 1.5 ming xarajat qilsa, men 06 larimga o'xshatsa bo'ladi. Endi chirgan joyini alishtirib, kraska qilib yuboradi, bo'ldi. Hali. Qulaymi? Hop. Mana bu yerdan chiqaring, navorotlari mashinalar bor ekan-da. Men buni o'tgan yil arenda deb qo'yishdi, o'shaning uchun mana shu mashinani ko'rib qoldim-da. Egasi qani? Egasi chetdan bilan. Mana shu o'sha mashinam. 92 yil. Ha, egasi soqolli oka bor edilar. Xullas 92 yil mana shu mashinani ham bir arendaga berib yuboraman dedilar-da egalar. O'shaning uchun sizlarga sruchni ko'rsatib, iloji boricha foydalanib qoladigan joy naqdga ham beradilar, arendaga ham beraman dedi shu kuni. Elegan diskga, GBO kraska. Ha, boshliq. Assalomu alaykum. Charchayapsiz, o'tib qolamiz. Bo'ldi, shep 11 motor, GBO kraska elegan. Tonirovka razrishini bor-da. Tonirovka razrishini. Xullaschi egalari aytdilar, 3000 mi-da? Okay. 3000 ga ham bo'lib berishga beraman dedilar. Toshkent shahar, Toshkent viloyat bo'lsa dedilar, primo telefon qilishsin dedilar. Primo telefon qilsa kelishtirib Toshkent shahar yo Toshkent viloyatiga 3000 ni o'zini 5% shundoq pulini qilib berishga beraman. 1000 dollar bilan kelishdi dedilar. Shuning uchun foydalanib qolinglar, bo'lsa sizlarga bo'lsin, mazza qilib foydalanib olsanglar biz xursandmiz. O'zini 11 motorida turibdi. Egasi nomerini bilib olsanglar, ertaga egasiga telefon qilsanglar, bo'lsa mazza qilib mashinani sizlar egasi bo'lib qolishingiz mumkin-da. Hop, mana egalari nomeri 94li 003 43 43 98li 308 56 56 nomeriga telefon qilsanglar. Qablisovkalari ham Temir Ablisovkalarda turibdi. Bunaqa variant qatta bor, egasini o'zi berishga. Ha, o'zini pulini deyaptilar, bo'lib-bo'lib berishga. Qo'shilmaydi shu pulga. Hech qanaqa foiz kerak emas, foiz harom bo'ladi dedilar. Shuning uchun mana 3000 bo'lsa, dedilar 3000 ni, 1000 ni bersin, 2000 ni shu kelishib olamiz o'zimiz dedilar. Mana foydalaninglar. Faqat Toshkent shahar, Toshkent viloyat bunaqa uzoqga bermayman dedilar. Yo'q, qanaqa shu mana, voy? Shu bilan. Yo'q, shu bilan, yo'q. Shu bilan olib yuraman sizlarni hali ko'p qizib ketguncha. Mana yodanibdi 07 chiqib qoldi. Egasi qani buni? Shu bilan degan gapingiz yo'q mana shekilli deb ega ham qochib ketib qoldi shekilli. Bir balola qildi. Egasi bo'lganda. Ha, shunaqa desiz bo'ladi. Buni egasi kim? Sizlarmi? Yili nechchi buni? 90. 90 nechchi pul bo'lsin? 90 nechchi pul bo'lsin? 2000. 2000 arziydi, 2000 yomon emas. Ehe. 03 motor, bozor nech pul qildi? Narujniy kraska bo'lgan ekan, bu lakli kraska, motorchi kraska sepilmagan ekan. Va narujniy qilib lak kraska sepilgan ekan, sidenalari, orqa sidenani yechib bilmayman, qayerdadir yotishdi shekilli, aka. Dam oldinglarmi deyman-da? Hop, barli bor, oldi stiklopodiumniklar qo'yilgan. Shunki bor. Nech pul u? 2.5dan nech pul o'tib berasiz? 2000 ga mana. Sizlar uchun 2000 ga mana 07 navoroti bilan diskga, piskga, salon, balon, balon. Ha, cho'ktirilgan karate qilib, takoy dagistanskiy qilib, yana ozgina cho'ktirsa balon ham kirib ketadi. Buni arendaga chiqarasizmi, chiqarmaysizmi? Naqdi. Shtir-shtir gazi bormi buni yo'qmi? Benzin ekan-da, o'shaning uchun 2000 ga agar arzisa, misol uchun kommentariyada fikringizni qoldiringlar, like bosib qo'yinglar. Videomiz ko'proq davom etish uchun Jahongirga yetib qo'yinglar, hadi gapi bo'lib, videoni to'xtatib turmasin. Shu bilan? Yo'q, shu bilan deyman. Berib o'tib ketaymiz. Nomer nechchi edi? U ham hozirgi anu 06 degan. 06 degan nomerda, o'sha nomerni aytsanglar, men telefonimni beraman, agar telefoningiz qizib ketsa, ulab olasiz. Hop.
Buraya ham mana 2000 ga berib olar ekanlar, anuni arendaga ham beraman deyshgan edi. Egalari bilan primo telefon ol, balki kelishsanglar buni ham berib olishar. Sizlar uchun hamma zo'r narsalar, faqat sizlar uchun, faqat bizga so'raydigan narsamiz bitta like bosib qo'yasizlar. Video yoqsa, boshqa ko'p narsa so'ramaymiz, nima so'raymiz? Pul so'ramasak, boshqa narsa qilmasak, shuncha qora quyoshda qorayib ketsak, lekin faqat shu bitta xizmatimizni inobatga olib bitta like bosib qo'ysanglar bo'ldi. Biz shunisiga narsaga xursand qilib, mazza qilamiz-da. Boringlar uchun rahmat.